Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, e'tiboringizda siz nima deysiz tok shousi. Assalomu alaykum azizlar, barchangizga xayrli kech tilaymiz. Biz yana bir mavzu muhokamasiga tayyormiz. Bugun yashil makon umummilliy loyihasi haqida gaplashamiz. Mavzuyimiz esa bir bolaga bir daraxt deya nomlangan. Biz butun dunyoda kuzatilayotgan ekologik muammolarga shunchaki befarq qarab tura olmaymiz. Chunki biz nafaqat o'zimizning, balki kelajak avlodning ham toza atmosfera havosidan nafas olishi uchun mas'ulmiz. Bunga panja ortidan shunchaki qarab bo'lmaydi. Barchamizga yaxshi ma'lum, daraxtlar kislorod manbasi, toza havo ta'minotchisi. Ularsiz sayyoramiz cho'lga aylanishi mumkin. Bejiz daraxtlarni yerning o'pkasi deya ta'riflashmaydi. Yashil makon umummilliy loyihasi doirasida yurtimizdagi yashil hududlarni ko'paytirish borasida sarmoqli ishlar izchil davom etmoqda. Yashil makon umummilliy loyihasining bahorgi mavsumi allaqachon start olgan va bu borada keng ko'lamli ishlar davom etmoqda. Shu o'rinda statistik ma'lumotlarni keltirib o'tamiz. 2024-yilda yashil makon umummilliy loyihasi doirasida kamida 200 million top manzarali va mevali daraxt hamda butalar, ko'chatlarni, qalamchalarni ekish, respublikada 444 ta yashil bog'lar barpo etish belgilangan. Demak, aziz yurtdoshlar, bizni tomosha qilayotgan qadrdon muxlislarimiz, biz bilan o'tkazayotgan vaqtingizdan aslo achinmaysiz va bizga mavzu borasida fikrlaringizni, takliflaringizni, SMS'laringizni Telegram botimizga taqdim etasiz degan umidda ko'rsatuvimizni boshladik. Shu fursatlarda studiyamizga kelgan barcha qadrli mehmonlarimizga assalomu alaykum deymiz. Xush kelibsizlar. Va so'z navbatini aynan yashil makon umummilliy loyihasi doirasida Bobur aka sizdan boshlasak, marhamat. Mikrofon yaqin tutib gapiraverasiz. To'g'ri gapirdingiz. Bu o'sha yashil makon umummilliy loyihasi doirasida loyihasi asosan o'sha 2021-yil kuz mavsumidan boshlangan. Ya'ni bu bilan o'sha yurtboshimizni o'sha har yili loyiha doirasida 200 million tubdan ko'chatlar ekilishi belgilab berilgan. Bu borada har yili ishlar jadal olib borilyapti. Har yili har xil o'zgarishlar bo'lyapti. Ya'ni o'sha asosan o'zgarishdan maqsad shu ekilgan ko'chatni saqlab qolish bo'lyapti-da. Birinchi o'rinda shuni bularni agrotexnik tadbirlarni amalga oshirish, parvarishiga e'tibor qaratish juda bir kuchaytirilmoqda. Mana biz 2022-yilda vazirlik tomonidan ishlab chiqilgan yashil makon elektron eko platformasi yaratilgan. Ya'ni o'sha platformada har bir ekilayotgan ko'chatlarni ya'ni o'sha ekilgan ko'chatlarning joy lokatsiyasi, ko'chat turi nomi, fotosi, mas'ul xodimi hamda ularni o'sha kim tomonidan ekilganligi bo'yicha to'liq ma'lumotlar o'sha platformaga kiritilyapti. Hamda bu platformamiz hozirgi kunda o'sha jamoatchilikda keng hamma foydalanishi mumkin, chunki bu o'sha ochiq yashil makon eko bilan o'sha internet orqali kiriladi hamda o'sha har bir hudud, har bir fuqaro o'zini hududida, mahallasida, ko'chasida, tumanida yoki viloyatlarida ekilayotgan ko'chat turlarini ko'rishlari mumkin. To'g'ri. Hamda bu o'sha ko'chatlarga kim mas'ulligini ham ko'rish mumkin. Ya'ni biz o'tgan mavsumdan, kuz mavsumida shunday narsa yaratdi. Ekilgan ko'chatlarni mas'ullarga biriktirgandan so'ng o'sha oxirda biriktirganda o'sha mas'ulga nisbatan o'sha telefoniga SMS boryapti hozirgi kunda, shu jarayonni yana kuchaytiryapmiz. O'sha SMS orqali o'sha biriktirilganlik nomeri boradi, ya'ni o'sha dalolatnoma nomeri boradi hamda o'sha dalolatnomaning ichida qancha necha tub ko'chatlar, necha ya'ni jami necha tub va bundan qanchasi mevali, qanchasi manzaralilar bo'yicha o'sha nimasi ham berilyapti-da. Nima deydi? Ma'lumot. Ma'lumoti ham berib borilyapti. Endi hozir bu yilgi mavsumda, bahor mavsumida rejalashtirilgan o'sha 125 million tub manzarali mevali daraxt buta ko'chatlari bo'yicha ekishlari boshlandi. Mana hozirgi kunga qadar uje 80 millionga yaqin ko'chatlar ekilib bo'lindi. Bu degani o'sha 65%, ya'ni o'sha umumiy rejaga nisbatan deymiz. Endi bu ekish ishlari davom etyapti. Hozir bundan tashqari o'sha ekilgan ko'chatlarning hammasi mas'ullarga biriktirib borilyapti parvarishi bo'yicha. Va javobgarlik ham bevosita o'sha mas'ullardan talab etiladi. Mas'ullardan talab qilinyapti, chunki bizda har yili bu mas'ullarga nisbatan chora ko'rishlar ham borda. Chunki bizda o'sha Milliy gvardiya, ichki ishlar organlari, prokuratura organlari bilan hamkorlikda
hamkorlik ishchi guruh tuziladi. Ishchi guruh tuzilib, har yili bu o'sha ko'chatlar ekilishdan tortib shu o'sha yozda asosiy mana kun issiq kelyapti, har yili iqlim o'zgarishida shu o'sha issiq paytlarida ularni sug'orishiga e'tibor qaratish maqsadida ular o'sha hududlarda ishchi guruhlar yuradi hamda bu o'sha parvarishiga e'tibor qaratmaganlarga nisbatan choralar ham ko'rish belgilanganda. Bu bo'yicha ham ancha ishlar qilinyapti. O'tgan mavsumda ham o'sha 10 million tub ko'chatga o'sha ogohlantirish xati tarqatildi masalan hududlarda mahsullarga nisbatan. Undan tashqari ularga nisbatan choralar ko'rildi. Endi bu har yili o'sha guruhlarni ko'paytirish, o'sha maqsad bitta maqsad qilib olganmiz, ya'ni maqsadimiz o'sha ekilgan ko'chatni parvarishlab qolish hamda mahsulga biriktirish bo'yicha asosiy ish olib borilyapti. Rahmat aytamiz va ayni daqiqalarda bizda qisqa reklama, reklamadan so'ng ko'rishamiz. Ayzar dasturimiz davom etadi. Bizning bugungi mavzuimiz bir bolaga bir daraxt deb nomlangan. Biz 24 soat ichida 7200 dan 8600 gacha bo'lgan daqiqada 5-6 litr havoni nafas olamiz va chiqaramiz. Bu jarayon orqali biz kislorodni qabul qilamiz va karbonat angidritni chiqaramiz. Fotosintezning mutlaqo aksi. Aytish mumkinki, o'simliklar va odamlar bir-biriga yashash uchun yordam beradi. Tadqiqotlarga ko'ra, bir kunda, ya'ni kishilarning bir kunlik kislorodga bo'lgan ehtiyojini qondirish uchun 22 ta daraxt kerak ekan. O'rmonlarning kesilish natijasida biz qisqa yoki uzoq muddatli xavf-xatarga duchor bo'lishimiz mumkin. Agar hech qanday chora ko'rilmasa, kelajak avlodga toza havo bilan ta'minlash biroz qiyin kechadi. Aynan bugungi mavzuyimizga O'rmon xo'jaligi agentligidan mas'ul xodimlarni ham taklif etganmiz. Hoji Murod Tolipov, assalomu alaykum, xush kelibsiz. Aytib o'tilgan ma'lumotlarga siz nima deysiz? Darhaqiqat juda to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz. Hozirgi kunda ayniqsa iqlim o'zgarishi kuzatilayotgan bir paytda bu daraxtlar bizga juda kerak. U hozir insonlarni qutqaruvchi manba, yagona manba hisoblanadi. Chunki hozirgi kunda atmosferaga chiqayotgan har xil is gazlari miqdori o'sha belgilangan me'yordan ko'payib bormoqda. U 22% darajada bo'lishi kerak, bu narsa ko'payib boryapti. Bu ko'paygandan keyin atmosferada smog hosil bo'lib, yog'ingarchilik yog'may qoladi. Yog'magandan keyin bu yog'i o'simliklar olamiga ham, hayvonot dunyosiga ham, barcha tirikchilikka, hatto oziq-ovqat mahsuloti yetishtirishga ham o'zining salbiy ta'sirini ko'rsatadi. Shuning uchun ham biz daraxtlarni ko'paytirib, daraxtlar o'sha siz aytgandek kislorod manbayini ishlab chiqaradi va atmosferadagi o'sha asosiy oksidlovchi, inert gazlarni oksidlovchi va yomg'ir hosil qiluvchi manba hisoblanadi. Shuning uchun ham biz mana shu 2019-yildan boshlab keng ko'lamli ishlarni amalga oshirdik. Dastlabki Orol dengizi hududida agar o'rmonlashtirish ishlarini amalga oshirgan bo'lsak, yani keyingi katta qilgan ishlarimizdan biri shu yashil makon umumiy loyihasini amalga oshirish hisoblanadi. Ushbu loyiha doirasida masalan ko'p joylarda ko'p ko'chat ekilyapti, lekin ko'chat ekishda ham bir narsaga jiddiy ahamiyat berish kerak. Bu rahbar bo'ladimi, oddiy mutaxassis bo'ladimi, ishchimi? Aynan o'sha har bir hududni tuproq iqlim sharoitini e'tiborga olib, hamda ekiladigan ko'chatni biologik xususiyatini hisobga olib tanlab ekish kerak. Duch kelgan joyga har xil ko'chatlarni ekish bilan biz maqsadga erisha olmaymiz. Biz aksariyat hollarda mana shu ko'chatni tuproq iqlim sharoitini e'tiborga olmasdan ekishimiz oqibatida nobud bo'lishiga o'zimiz bevosita yo'l qo'yyapmiz. Masalan, ko'chatlar har xil. Masalan, bor daraxtlar yorug' sevuvchi, yo bo'lmasa soyada o'sadigan daraxtlar bor. Yo bo'lmasa sho'rlanishga moslashgan daraxtlar bor. Sho'rlanishda o'smaydigan daraxtlar bor. Har bir joyning o'ziga xos sharoitiga qarab daraxt ekish kerak. Misol keltiraman, masalan, Eldor qarag'ayi bor. Bu Surxondaryo viloyatida juda yaxshi o'sadi. Mana Termiz va boshqa viloyatdagi tuman markazlarida asosan Eldor qarag'ayi juda yaxshi ko'kalam zo'rlashtirishda o'sib turibdi. Lekin u daraxtni hozirgi kunda Buxoro viloyatiga yo bo'lmasa Xorazm, Qoraqalpoq viloyatlargacha olib borib ekishadi, u yerda uni sovurib ketadi. Minus 17 daraja bo'lgandagi o'smaydi. Yo bo'lmasa yana bir gaplab bo'ladiki, hamma yerda ignabarli daraxtlar ekilyapti. Nima uchun yaproqli ekilmayapti deb. Lekin ignabarli daraxt ham o'zini ekadigan joyi bor. Masalan, ignabarli deganingiz bu bizni archa, xalq tilida archa. Bularni o'sha imoratlarning oldiga yo bo'lmasa
o'sha bir landshaft dizayn shaklida ekish kerak-da, iloji bo'lsa yaproq bargli bilan igna bargli daraxtlarni aralash holda ekilsa, uni tashqi muhitga bardoshligi ortadi, kasalliklarga chalinishi kamayadi. Mana shunday qilib har bir ishchi loyiha asosida amalga oshirish kerak. Ya'ni ilmga yondoshgan holda, ilmiy asoslarga ilmiy asoslangan holda ekish kerak. Chunki biz bir xil qilib yo archa daraxtini ekamiz, yo bo'lmasa yana bir terak ekib tashlaymiz, yo unday qilish kerak emas. Masalan, shaharlarimizda masalan yo'llarni chertiga shu yo'lga soya beradigan, o'sha sal shimol bo'lganda sinib tushmaydigan daraxtlar ekish kerak. Masalan, chinor daraxti ilgari bizda juda ko'p bo'lardi, yo'llarimizni soya berib turardi. Yo bo'lmasa eman daraxti, bu baland bo'lib o'sadigan daraxt, soya beradigan o'sadigan daraxt. Undan tashqari mana shumtol daraxti bor, qayrag'och bor, sada qayrag'och daraxtlarimiz bor. Mana bular yo'l bo'ylariga juda yaxshi, chiroyli muhit yaratadi, soya beradi. Chunki bizning iqlimimiz juda issiq. Shuning uchun mana shu jihatlarga e'tibor berish kerak. Mana ko'kalamzorlashtirilgan hududda ochiq maydonga nisbatan havoni nisbiy namligi 15-20% yuqori bo'ladi. Harorat ham shunga yarasha 4 darajadan 10 darajagacha farq qilishi mumkin. Shuning uchun ham yozgi paytda hamma inson iloji boricha soya joyga harakat qiladi. Hattoki bir avtomobilni qo'yadigan bo'lsa ham bitta daraxtiga 3-4 joydan kelib hamma soyani axtaradi. Soyani axtaradi. Shuning uchun ham biz soya beradigan daraxtni ko'paytirishimiz kerak. Endi bu daraxtlar yana shunday xususiyatga egaki, masalan, keng bargli sershoq daraxtlar bor. Men ta'kidlab o'tgan o'sha chinor daraxti, bo'lmasa shumtol daraxtimiz, eman daraxtimiz juda yaxshi. Albatta, bularni ham hamma joyda o'savermaydi. Masalan, Toshkent, Samarqand viloyatlarida, Toshkent shahrida, Farg'ona vodiysi viloyatlarida masalan o'sha kashtan daraxti yaxshi o'sadi, eman daraxti o'sadi. Lekin Buxoro, Navoiy viloyatlari, Qoraqalpoq sharoitlarida sada qayrag'och. Ilgari ota-bobolarimiz sada qayrag'ochni juda ko'plab ekkan, hattoki haligi tomchiday tushmagan, optov tushmagan, soya bergan. Mana shu daraxtlar keyingi yillarda kamayib ketdi. Mana shuni biz endi oxirgi mana shu yashil makon loyihasi amalga oshirila boshlangandan keyin biz targ'ibot qilyapmiz, joylarga shuni tavsiyanomalarni yubordik. Shularni hammasini amal qilib ekilsa, albatta biz o'lkamiz shunday ko'kalamzorlashtirilgan hududga aylanadi va o'zini samarasini beradi. Hozir bu juda nihoyatda zarur. Ayniqsa biz yuqorida aytib o'tganimdek iqlim o'zgarishi jarayoni, ayniqsa qumchang bo'ronlar tez-tez bo'lyapti. Mana ignabarli daraxtlar shovqinni 70%gacha o'ziga yutadi. Changi bu, masalan changi ignabarli daraxtlar yaproq barligiga nisbatan o'zida ko'proq ushlaydi. Shuning uchun ham bu daraxtlarni aralashtirib eksak albatta samarali bo'ladi. Bizni kuzatayotgan yurtdoshlarimizdan ismisi yetib kelgan. Men kashtan daraxtini juda ham yaxshi ko'raman. Shaharda turamiz. Kashtan daraxtini eksak qurib qolyapti. Qayerda xatolikka yo'l qo'yapmiz deyaptilar. Endi kashtan daraxtini iloji bo'lsa tuproq zaminimdan ekish kerak. Bu bizni mamlakatimizga moslashmagan daraxt, asosan chetdan keltirilgan, lekin hozir ko'p hududlarda ekilyapti. O'shandagi ekayotganda ham o'sha tuproqda unumdorlik bormi yo'qmi, iloji bo'lsa bitta chuqurga chirgan go'ngdan 10 kilogrammgacha solish kerak. Tuproq bilan aralashtirib ekilsa va albatta ekilgandan keyin sug'orish kerak. Mana shundagina biz natijaga erishishimiz mumkin. Rahmat aytamiz. Daraxtlar bo'lsa tayyor ensiklopediya, juda ham qimmatli ma'lumotlar. Mikrofonni olib gapirasiz. Rahmat aytamiz va siz bilan suhbatga yana qaytamiz. Bobur aka, marhamat, fikrlarni to'ldirish niyatidamisiz? Ko'chatlarni sug'orish, parvarishlash, agrotexnik tadbirlar bo'yicha mana biz yaqinda hududlarda seminar o'tkazildi. 10 mingdan ortiq qo'llanma ham tarqatdi. Misol mana bu nimaga SMS jo'natganga, yuborganga ekologiya vazirligidan borsa beramiz qo'llanma. O'sha ya'ni nima deydi, ko'chatni ekishdan tortib sug'orish parvarishigacha qo'llanmalar bor, bizda tarqatyapmiz. Vazirlikning eshiklari xalq uchun ochiq. Ochiq, ochiq, ochiq. Rahmat. Shu o'rinda men Ulug'bek akaga so'z navbatini bermoqchiman. Xalq vakili sifatida ushbu mavzuga sizning fikringiz, sizning munosabatingiz. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Rahmat. Mavzuimiz juda dolzarb masala. Bugungi kunda xalq orasida siyosat, ya'ni hattoki yurtboshimizni o'zlarini tashabbuslari bilan o'zlarini boshchiligida mana kuni kecha bayramdan oldin Yangi hayot tumaniga borib, shu yerda xuddi shunday bir tadbirda qatnashdi. Bu juda quvonarli holat.
O'zi endi bizani millatni tarixdan o'zi borib narsa inson farzandli bo'lganda bugungi kundagacha hozirgacha ham bor o'zi ayrim qismlari. Qismini bizani xalqimiz unutib qo'ydi. Ya'ni farzandli bo'lganda yer olishdan uy joy qilishni masalasini ko'ramiz. Lekin shu vaqtda shu yerni olib ertaga imorat solish uchun bir tereklarni boshqa qilardi. Ya'ni farzandimiz katta bo'lsa shu o'sha terakdan to'sinlarni ishlab to'sin qilib shu imoratdan bir birinchi qadam bo'lardi-da. Hozirgi kunda yo'kigan shu ana ko'p qavatli kvartiralarga o'tib ketganimizgami, yo' yer masalasi anaqa bo'lganigami, bilmayman shu daraxt ekish anaqasi bir xalqimizdan sal unutilishni boshlovdi. Shuning uchun mana hurmatli yurtboshimizning o'zlarini tashabbuslari bilan mana shu ana tarixsiz kelajak yo'qdir deb shu tariximizni eslashni boshladi. Bu juda yaxshi quvonarli holat. Mana bugungi kunda mana shu hozir yuqorida aytib o'tishganda mana chang duomimiz qatdan keldi duomimiz-ayu dunyoda birinchi o'rinda ekanmiz. Atmosfera mana shu havo ifloslanishi masalasida duomimiz. Buni oldini olish avvalambor hammamizni o'zimizni qo'limizda shu daraxtlarni ekib o'zimizni himoya qilsak, menimcha bu yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Albatta, aynan bahor mavsumini boshlanishi bilan juda ham bir yog'ingarchilik ham ko'p bo'lyapti. Boburxo'ja kuzatayotgan bo'lsangiz va o'ylaymizki, ana shu yog'ingarchilik ham atmosfera havosini tozalanishga xizmat qiladi bevosita. Aynan shuncha qo'rqchi edim. Marhamat. Juda to'g'ri ta'kidlandi. Hozir yog'ingarchilik bo'ldi, lekin bitta narsani biz unutib qo'yyapmiz. Mana shaharlarda oddiy ariq yo'q, suv yog'ingarchilik bo'ladi, suv oqib ketdi. Degan ariq yo'qda hamma yerga suv toshib ketadi. Ilgargi paytda mana bu akamiz aytdilar, hali terak ekish farzand tug'ilganda. Ular asosan ariq bo'ylarga ekilardi, suv ham yetarli doimiy oqib turardi. Har bir qo'shnidan xonadondan kirib chiqardi-da ariqlar. Mana shu ariq bo'yiga daraxtlar qalamcha ekilardi, keyin u voyaga yetardi. 12-13 yosh bo'lganda kesilib qurilishga ishlatilardi. Lekin mana shu hozir ko'ring, bir kuchliroq yomg'ir yog'sa, hamma yer suv toshib ketadi. Podvollar ekib ketadi. Daraxtlar shuni suvni to'sganmi? Mana shu suvlarni to'plash kerak. Mana shahrimizda sallar arig'i bor, yo bo'lmasa bo'z suv bor, boshqa bir katta kichik arig'larimiz bor. Mana shularga yo'naltirish kerak. Behuda yo'qolib ketyapti suvlar. Suvdan tejamkorlik bilan foydalanish kerak. Bilasan, 1 gektar maydondagi suv agarda biz 200 mm yog'ingarchilik bo'ladigan yog'adigan bo'lsa, Toshkent shahri endi 400-500 mm yog'ingarchilik tushadi. 1 gektar joydan biz tushgan yog'ingarchilikdan 2000 kubometr suv yig'say bo'ladi. Bu katta raqam. 2000 kubometr bu 33 vagon suv degani. Bu shularni bir tejamkorlik bilan mana shu suvlarni to'plasak hovuzlarga, yo'lmasa o'sha katta-katta soylarga, yo'lmasa bo'z suvga, salarlarga oqsak unumli foydalanishga erishgan bo'lamiz. Rahmat aytamiz. Suv resurslarining ham tejamkorlikka alohida ahamiyat qaratish zarur aynan. Bejiz ota-bobolarimiz Ummon qarshisida bo'lsang ham bir tomchi suvni isrof qilmagin deb aytishmagan. Atmosferada gazlarning to'planishi sayyora iqlimining har qachongidan ham tez o'zgarishiga sabab bo'lmoqda. Insoniyat sanoat inqilobidan beri atrof muhitni ifloslantirishga asosiy rol o'ynaydi. Daraxtlar har yili 22 kilogram karbonat angidritni o'zlashtiradi. Har bir daraxt hayoti davomida 1000 kilogram atrofida karbonat angidritni yutadi. Bitta daraxt 1 yil davomida 120 kilogram kislorod ajratar ekan. Va shu o'rinda bugun studiyamizda ekopartiya faollar ham hozir nazir bo'lib o'tirishdi va ularning ham fikrlarini eshitishga biz tayyormiz. Dildoraxon Haydarovni studiyamizda xush ko'rdik. Marhamat, bugungi mavzu borasida sizda qanday fikrlar, takliflar bor? Marhamat, eshitamiz. Assalomu alaykum. Juda ham to'g'ri ta'kidladinglar. Hozir Ulug'bek aka gapiga qo'shilaman. Biz qadriyatlarimizni yo'qotib qo'ydik. Agar haqiqatdan biz har bir bolamizni kelajagini o'ylab, daraxt ekib, ota-bobolarimiz qilgan narsani, o'sha ustunlar, o'sha uylar, sinflarni bo'lgan uylar oldin pishirishdan emas, oldin bilardi o'sha hashar degan narsamiz yo'q bo'lib ketdi. Shuni qadriyatlarimizni bora-bora yo'q bo'lib ketdi. Hozir fursati boshlamasdan oldin bizga bahs bo'ldi bizda bobojon bilan aytdilar, men juda ham xohlayman. Mani hozir bir bolaga bir daraxt juda ham yaxshi mavzu. Lekin yerlarimiz
muammo. Toshkent shahrida yerlar ekish maydoni juda ham kam. Hozirgi kunda ko'p qavat uylar, ko'p qavat uylarda juda ham ko'p insonlar yashaydi. Bir kunda 4 qavatli uyda 3tadan 20 farzand tug'ildi. Muammo yer ekamiz deb biz qayerga ekamiz? Joyimiz yo'q. Xohish bor. Lekin joy yo'q. Demak, taklif loyihasida shu uyini atrofida, uyga yaqin joyda daraxt ekish kerak degan ko'rsatma. Yo'q, joyimiz yo'q. Qaqa ipamiz bor. Ko'p qavatli uylarning oldida qatida bo'sh joy bor. Misol, qaqa ipamiz. Xohish bor. Lekin yer maydoni yo'q. Ana shu narsani innovativ olsa juda ham yaxshi bo'lardi. Takliflar uchun tashakkur deymiz va studiyamizga mahalla raisini ham taklif etganmiz. Ularni bugungi mavzu borasida aytadigan fikrlari bor. Ulug'bek mahalla fuqarolar yig'ini raisi Abduqahhor aka Qurbonov, xush kelibsiz. Assalomu alaykum studiya ishtirokchilari. Dildora opamning gaplariga men bir tarafdan qo'shilmayman. Mahallalarda ikkinchisi xohish bo'lsa joy bor demoqchi. Agar bitta farzand tug'ilsa, joy topa olmasa, hozir hamma narsa mahallada hal bo'layotgan narsa. Oddiy misol, o'sha mahallada ekilmagan maydonni bor. Topadi, uni mahalla raislari biladi. Qatga qanaqa mana okalarimiz aytib o'tgandek, ilmiy yondashib, o'sha mahallaning hududidan kelib chiqqan holda, baraka topkurlik kelmadi, mana bitta bo'sh joyim bor. Shotga eksak masalan, u joy topsa bo'ladi. Obязательно dom oldiga, podyezd oldiga ekishart emas. O'shani masalan bu yaxshi tashabbus deb o'ylayman. Ekilmagan joylarimiz ko'p. Masalan, men hudud raislik qilayotgan hududim 91,5 gektar. Nima deb o'ylaysiz, o'sha yerda joy topilmaydi masalan? Yo'q, aholi 7,5 mingta aholi. 2 ming qo'shimcha hisob. Mikrofonda. Masalan, sen Mazobek tumanidansiz. Mazobek tumanida odam hech qachon Mazobek tumaniga bor da, ekaman demaydi. Mazobek tumanida bu muammo bor, lekin Mazobekda yo'q. Demak, hududlar kesimida. Rais o'sha yerda ham, o'sha Mirobodda ham mahalla bor. Shu mahallada ikkinchi mahalla raislari ko'rsatib, to'g'ri yo'nalish beradi. Murojaat qilish kerak-a? Murojaat qilish kerak, kelib oqsoqol yoki rais bu vaqtga farzandim yaxshi niyat qilib daraxt ekmoqchi edim. Masalan, men raislik qilayotgan hudud 91,5 gektar. O'sha yerda joy yo'q deb o'ylaysizlarmi? Bor. Bo'sh joylar ko'p. Menga masalan, hozir raislar chop qilib yuribdi qatdan. Ko'chat olay, qatga ekay, qatdan olay ekan, nima qilay ekan, kim yordam berar ekan? Masalan, bir kunda 10 ta bola tug'ilsa, kelsa, 10 ta ko'chat bitta katta mahallaga u kapli v mori deydi-ku. Bizni kuzatayotgan yurtdoshlarimizdan savol tariqasi SMS yo'llangan Jahongir ismli muxlisimizdan. Qo'shnimizning baland yong'oq daraxti bor. Shu yong'oq tagida necha marta ko'chat eksam ham ko'karmaydi. Yong'oq soyasiga qandaydir ko'chat eksa ko'karadi yoki ko'chat ekkanning foydasi yo'qmi deyaptilar. Bularni savollarga javobni kimdan eshitamiz? Albatta, Hoji Akbarakada. Juda to'g'ri savol. Umuman soya sevar daraxtlar bor, keyin soyani sevmaydigan daraxtlar bor. Masalan, yong'oq agar katta daraxt bo'lib, uni soyasiga ko'chat eksa nima o'sishi mumkin? O'tda igna barli daraxtlardan yel ko'chati bor. Yel o'sishi mumkin. Galoboy yel. Boshqa ko'chatlar o'smaydi, chunki hamma ko'chatlarimiz yorug' sevar aksariyati. Masalan, tuya degan ko'chatimiz bor, yorug' sevar. Hattoki majvelni ko'chatimiz bor, bir yoq taraf agar soya tushib qolsa, o'sha tarafi quriydi. O'shaning uchun o'sha soyani sevadigan daraxtlardan ko'proq o'sha shimoliy yarim shardagi o'sadigan daraxtlar o'shalarni eksa o'sadi yong'oqni nimasida, soyasida. Igna barli daraxt. Yong'oq daraxti odat juda ham ulkan bo'ladi, soyasi ham anchayin kuchli. Yong'oq daraxt. Marhamat Bahodir aka, siz ham fikrlaringizni aytishingiz mumkin. Nima demoqchi edim? Dubayda, Turkiyada chaqaloq tug'ilganda o'sha xalqi o'shanga atab daraxt ekiladi. Qachonki voyaga yetgandan keyin o'sha daraxtni kesib o'ziga mebelga yoki birorta ehtiyojiga ishlatish uchun. Bizda ham shu narsani yo'lga qo'yib, o'sha narsani. Nafaqat yo'lga qo'yish, o'tda hozir agar ahamiyat bersanglar, ko'pchilik yaxshilab agar ahamiyat bersa, hamma joyda daraxt ekilgan. 1-2 yildan keyin uje hech kim ahamiyat bermaydi. Uni parvarishlash, uni kesish kerak vaqtida. Ayrim joylarda hatto simyog'ochlarning tagiga ekilgan. Endi mana yomg'ir yog'ish payti bor, shamol bor. Bir-biriga bizada ochiq holatdagi simlar. Bir-biriga tegib
nimadir qisqa tutashuv deydi-yu, o'shanda qilib transformatorlarni yong'inga olib kelayotganlari ham bor. Uni necha marta ogohlantirib biz borib o'sha narsalarni kestirib ham tashlaganmiz ko'pchiligini. Lekin hozir aksariyat shu ko'rib kelamanki, qarovsiz qoladi. Mana hozir yashil makon, yashil makon deyildi, to'g'ri haqiqatdan unga kimlardir o'z mehnatini qilib, o'shani sarflab, o'sha vaqtini ketkizib ekadi. Uni o'z vaqti bor. Bular aytdilar, aytganlaridek o'zining yeri bor. Haqiqatdan ham juda uvolda, lekin qayta-qayta uni vaqtida ekilsa yaxshi. Vaqtida ekilmadimi, u qurib, sovuq urib o'ladi. Uni keyin yana olib tashlab yana ekiladi. Yana qayta unga qayta rasxod bo'ladi-da endi. Xarajat. Xarajat bo'ladi. Shuning uchun mana shu fursatdan foydalanib o'zimizni mana kelajak avlod uchun o'zimizdan mana kattalar, mana o'zimizdan mana hozir kunda ham men o'zim men otalarim o'rgatib ketganda menga daraxt payvand qilishdi. Vaqtida men bitta daraxtga 4 xil, 5 xil mevani payvand qilib o'sha nishonasini qilganman. Hatto terakka atirgulni ham payvand qilganman. Shunaqa qilib chiqartirganman. Vaqtida shunaqangi o'zim shunaqangi qiziqadigan insonsiz-da, bog'dorchilik. Chunki otam shu narsaga meni jalb qilgan, o'rgatgan. Shuning uchun sizlar ham o'rgansanglar shu narsani kam bo'lmaysizlar degan fikrdaman. Rahmat aytamiz. Marhamat, fikringiz bo'lsa. Bitta qo'shimcha qilib aytmoqchiman. Mana ekologiyadan o'tiribdi, o'rmon xo'jaligidan o'tiribdi. Har bir narsani sroki boradi-ku, muddati. Shu ekilayotgan, to'g'ri, daraxt kesish bo'yicha moratoriylar bor hozir. Lekin qarayotgan daraxtlar ham bor. 30 yildir, masalan, shumtonlikka 40 yildir. Bizning 50 yildir. Bizani masalan hududlarda 57-chi yilda ekilgan daraxtlar bor. Daho qarasanglar, uni qancha parvarish qil, parvarish qilma bo'ldi, uje sroki o'tdi uni uje. Endi o'shalarning o'rniga qanaqadir to'g'ri yondashish kerak-da, olib tashab o'rniga yangi-yangi daraxtlarni ekish kerak. Mana jiga hozir mana internetda ko'p kelyapman, bugun ham nechtasi keldi, quridi, yiqildi, qaysidir mashina bosib qoldi. O'shalarni masalan abreska qilish kerak, grubi abreska qilish kerak. Qurigan bo'lsa, shu ekologiya bilan chiriz yagona darcha olib tashlash kerak. Bunga masalan ekologiya menimcha yo'q demasa kerak. Qarshiligim bu borada masala qanday hal etiladi? Daraxtlarni kesilishida, bu qurigan daraxtlarni nima bo'lsa, asosan har yili bu shahar markaziy ko'chalarida asosan bu obodonlashtirish boshqarmalari tomonidan bir yilda ikki bahor va kuz mavsumlarida buta ishlari bo'ladi. Shu butashdan oldin har bir hududda yoki tashkilot bo'lsin, yoki korxona bo'lsin, yoki fuqaro bo'lsin, bu o'sha Vazirlar Mahkamasining 86-yillik qarori bor. Shu qarorga asosan MyGo tizimi bor. Ya'ni o'sha yagona davlat xizmatlari deydi. Shu tizim orqali ariza beradi. Bizda o'sha arizada ariza kelishda o'sha 5 kun muddatda oldin bizda shunday narsa bo'lganki, vazirlar 86-yillik qaror chiqmay turib, oldin bu kelishuvlarda ariza berardingiz. Ekologiya xulosa berardi, xulosadan keyin tuman yo shahar hokimi ruxsat berardi, keyin daraxt kesilardi. Hozir to'g'ridan to'g'ri anchadek saqlab qolish maqsadida ko'proq biz ekologiya o'zi beryapti-da ruxsatnomani. 5 kun muddatda o'sha ijobiy yoki salbiy xulosani beradi. Endi agar u qurgan bo'lsa, biz ham hozir qurgan bo'lsa shunday atkaz qila olmaymiz. Ertaga jamoat fikrini olinadi. Asosan birinchi o'rinda hozir biz nima qo'ydik? Shu qarorga asosan biz hozir o'zimiz qaysi daraxtni butaydimi? Kasallangan shoqini oladimi yoki bir ko'chirish davri bo'lsa, o'sha yoshi ko'chirish davrida o'sha ko'chat bo'lsa, ko'chiradigan ko'chat bo'lsa, o'sha ko'chirishda ham o'sha hozirgi kunda jamoat fikrini olyapti. O'sha mahalla fuqarolari, o'sha fuqarolarni eshituv orqali bo'lyapti hammasi. Demak, ovozga qo'yiladi. Bizda lekin unaqa qurgan daraxtga atkaz berilmaydi. U hammasi o'sha olinadi qurgan bo'lsa. Rad javob berilmaydi. Lekin mana endi haqiqatda bor sizning gapingiz to'g'ri. Yo, rad javob beriladi. Endi u holatiga qarab beriladi. Endi haqiqatda 100% qurgan, kasallangan bo'lib bo'lsa, hatto u karantin inspeksiyasi bor, dendrolog bor, dendrolog bor, botaniklar bor. Ular chaqiriladi. Ularning mutaxassisining fikri olinadi. Lekin 5 kun ichida muddatsiz, ya'ni nima deydi? Muddat o'tib ketmaydi. 5 kun ichida ruxsatini beriladi. Nima bo'lsa, yo ijobiy yo salbiyini beriladi. Endi bizda daraxtlar bo'yicha to'g'ri daraxtlarda ko'p bizda mana 6,5 mingdan ortiq respublikada o'tgan 23-chi yilda xatlov qiluvdik. 100 yoshdan oshgan daraxtlar bor-da. Bularni biz alohida platforma yaratganmiz. Bu o'sha platformada har bir daraxt o'sha 100 yoshdan oshgan daraxtlar platformaga kiritilgan. Qaysi viloyatda qancha 100 yoshdan oshgan daraxtlar bo'lsa, bular tuman shahar hokimlarining qarorlari bilan
tabiat muhofazasiga olingan, ya'ni tabiat yodgorligi deb olinib qo'ygan. Hammasi qaror bilan o'sha kimlargadir biriktirilgan. Obodonlashtirish o'zi, obodonlashtirish tashkilotdagi hududida bo'lsa, tashkilot hududiga biriktirib qo'yilgan. Endi ularni maqsad o'sha saqlab qolish. Men ko'pida misol 100 yoshdan oshgan, qurigan yoki bir haligi tomiri ham bir ushlashgan emasi qolmagan bo'lsa, ularga ruxsat beriladi. Rahmat aytamiz va ayni fursatlarda bizda yana qisqa reklama, undan so'ng ko'rishamiz. Assalomu alaykum. Bir bolaga bir daraxt aksiyasi prezidentimizning 2023-23 noyabrdagi yashillik darajasini respublikada oshirish va yashil makon loyihasini ishchil javom ettirish to'g'risidagi farmonlaridan so'ng kelib chiqdi. 2024-yil 1-iyundan boshlab bir bolaga bir daraxt, ya'ni har bir tug'ilgan chaqaloqqa o'z ota-onasini to'lov tizimi orqali jamg'armaga to'lov qilinadi, yashillik to'lov tizimi orqali. Shu orqali o'sha farzandi uchun ota-ona daraxt ekishni boshlaydi. Jahon tajribasiga qaraydigan bo'lsak, masalan, Kanadada 2007-yildan boshlab nafaqat tug'ilganlik paytida, balki bog'chaga chiqqanida va bog'chani tark etayotganida, maktabga kirganida va maktabni tark etayotganida, ya'ni bitiruv oqshomi deyiladi hozir bizada, bitiruv oqshomi paytida ham o'sha maktab territoriyasida yoki alohida ajratilgan hududlarda o'sha bolalarni o'zini daraxt ekish aksiyasi Kanadada yo'lga qo'yilgan. Bundan tashqari, masalan, qo'shni Qozog'iston o'zimizning hududi, qo'shni Markaziy Osiyodagi qo'shni Qozog'iston hududida 2018-yildan boshlab Ostona shahrida bir bolaga bir daraxt aksiyasi boshlangan. Hozirgi kunda aynan Ostona hududida minglab daraxtlar shu o'z ota-onalar tomonidan ekilgan. Qaraydigan bo'lsak, ko'pchilik nima uchun men farzandimga masalan to'lov qilib daraxt ekishim kerak degan muammoli fikrlarni ham aytib qolishadi odamlar. Bir misol keltirmoqchi edim. Masalan, Bangladesh mamlakatida Shayx Abdus Samad degan bir shayx 12 yoshidan boshlab 48 yil daraxt ekkan. Uni farzandlari ham, o'zini oilasi ham bunga qarshi bo'lmagan. Kichkina bir xonadonda yashasa ham 48 yil umrini shu daraxt ekishda sarflagan. Kunlik daromadi 1.25 dollar. Endi bizani pulimizga olib qaraganda hozir 18-15 mingdan daromad ko'rgan kuniga. Lekin shunday bo'lsa-da, o'z daromadini eng ko'p qismini o'zini farzandiga emas, balki tabiatga, o'sha kelajakka sarflagan. Buni masalan keng miqyosida e'tirof etib, xalqaro tashkilotlar uni o'limidan so'ng aynan katta miqdorda mablag' ajratib, uni oilasiga alohida uy, o'sha o'zi o'rmon barpo etgan hududdan chiroyli bir nima deydi, uy qilib berishgan. Aytmoqchi bo'lganim, barcha masalan mahalladagi fuqarolarni yoki ota-onalarni, o'zim ham yosh oilaman, bir nafar farzandim bor. O'sha farzandimni deb 3ta ko'chat ekkanmiz o'zimizning mahallada, Mirzo Ulug'bek tumanida. Barchani shu aksiyada ishtirok etib, prezidentimizni farmonlarini davom ettirib, shu loyihaga o'z hissasini qo'shishni xohlardim. Rahmat. Rahmat aytamiz fikrlaringiz uchun. Ayni lahzalarda studiyamizga yoshlarni, talabalarni ham taklif etganmiz. Bugungi mavzuyimiz borasida ularda qanday fikrlar bor, qanday takliflar bor? Marhamat. Avvalom bor, assalomu alaykum. Dar haqiqat hozirgi kunda suvimiz ham, ob-havomiz, tabiatimiz ham biroz salbiy, nima deydi, taraflama bir xafa bo'ladigan narsa desak bo'ladi. Hozirgi kunda prezidentimiz tomonidan bir bolaga bir daraxt loyihasi tashkil etildi. Bu albatta muvaffaqiyatli natijalarga olib keladi deb o'ylayman. Sababi yoshlikdan qadimdan bizda ham o'sha narsa bo'lgan, ko'rganmiz. Ya'ni bobolarimiz, o'zimning otam ham misol uchun daraxt ekkanmiz, birga ekkanmiz. O'sha narsa mening yodimda qolib ketgan va o'sha narsa menga da'vat bo'ladi. Misol uchun biror daraxt sinsa ichim achiydi yoki shunaqa narsa. Bolalikdan, nimaga bolalikdan boshlash kerak? Chunki bolalar oppoq varaq bo'lishadi-da. Ular beg'ubor bo'lishadi. Ularga nimani o'rgatsak, qandaydir ularga yaxshi yo'nalish bersak, o'sha yo'nalishda ketishadi. O'shaning uchun bolalikdan boshlash kerak o'sha narsani va suvimiz hozirgi kunda ham muammo, suvga bir she'r aytmoqchiman. Suv bo'lmasa, yashnamagay bog' urug'lar. Suv bo'lmasa, barpo bo'lmas chamanzorlar.
Su bo'lmasa yashay olmaz shu insonlar. Suvimizni asraylik ey qadirdonlar. Rahmat. Tashakkur. O'rinli aytildi. Sherim sirlaringiz sog' bo'ling. Ana shunday iqtidorli yoshlarimiz ham bor. Endi bevosita Iroda Ahmedovaga yuzlanmoqchiman. Sizning mavzu borasidagi fikrlaringiz. Assalomu alaykum. Ishlamaydi. Ishlayapti. Yo, ishlayapti. Yaqin sizga gapiraman. Men mana shu Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligi mexanizatsiyalash instituti o'qituvchisiman. Bizni bu institutda mana shu loyiha bo'yicha ish amalga oshiriladi. Hozir ham amalga oshirilmoqda. Biz mana yaqinda, masalan, hashar bo'ldi, 16-15 sanalarda hashar bo'lganda biz institut fakulteti talabalari, o'zlari xolovchi talabalar, ko'ngilli talabalar bilan birgalikda mahallalarga borib, ko'chatlarni ekdik. Masalan, o'zimizga berilgan o'zimizning joyimiz bor, yerimiz. O'sha yerga borib, masalan, har yili bahorda ko'chatlarni ekamiz. Institut talabalar bilan birgalikda, ko'ngilli talabalar bilan birgalikda o'sha yerda hashar olib boramiz, ham o'sha o'zimizni tabiatga hissamizni qo'shayapmiz deb o'ylaymiz. Va o'sha daraxtlarni keyingi taqdiri bilan ham qiziqasizlarmi? Ularni sug'orish, parvarish qilish. Sug'orish, masalan, bizning bog'imiz bor, institutning bog'i bor. O'sha qurgandan har birta masalan bog'imiz bo'lgandan keyin u joyini borib, ko'rib, o'sha joyga bizdan institutdan vakillar biriktirilgan. U joyni har doim qarab boradi, parvarishlaydi, u joyga har doim javob beradi. Demak, bu borada ham nazorat o'rnatilgan. Yerlarimiz bor. Institutga rahmat aytamiz. Va shu o'rinda mana bir bolaga bir daraxt loyihasi taklif etilayotgan qonun loyihasi haqida gaplashyapmiz. Aynan farzandga tug'ilganlik haqida guvohnoma olishda daraxt ekish uchun ham buyurtma berish davlat xizmati yo'lga qo'yiladi va bu yangi avlod bog'larini barpo qilishga o'z hissasini qo'shish demakdir. Unga ko'ra 2024 yil 1-iyulgacha farzand tug'ilganlik haqidagi guvohnoma olishda daraxt ekish uchun buyurtma berish bo'yicha davlat xizmatlari va elektron platforma to'laqonli yo'lga qo'yiladi. Marhamat, yana kimda qanday fikr bor ushbu loyiha doirasida, taklif etilayotgan loyiha doirasida? Marhamat, Ulug'bek. Hozirgi kunda mana ko'p qavatli uylarda tom qismida turli xil mana yong'inchilikda hozir mana aytib o'tishdi suv isrof bo'lyapti. Yong'inchilik suvlari isrof bo'lyapti. Mana bizda partiyamiz raisi Abdushukur Xudoyqulovich yangi bir loyihani ilgari surdilar. Hozir ijtimoiy tarmoqlarda keng yoyilib ketdi. Har bitta uy yoki o'sha tashkilot oldida yomg'ir suvini yig'adigan yer ostida Koreya va Germaniya tajribasiga asoslangan o'sha bachoklarni qo'yish. Bachokka yomg'ir suvi borayotganda filtrdan o'tib toza suv bo'lib boradi. Bu narsa butun respublikamizda agar yo'lga qo'yilsa, masalan, suv yetib bormaydigan, ko'chatlar nobud bo'ladigan hududlar bor. Shu narsani agar biz yo'lga qo'ysak, yog'ingarchilik orqali to'plangan suvdan o'sha uzoq mamlakatimizning uzoq hududlarida, o'sha suv yetib bormaydigan hududlarda ekiladigan ko'chatlarni saqlab qolish imkoniyatini qo'lga kiritsak bo'ladi. Rahmat, yaxshi taklif aytib o'tdingiz va ayni daqiqalarda bizda qisqa tanaffus, undan so'ng yana ko'rishamiz. Siz nima deysiz tok shousi davom etadi. Demak, bugungi mavzuyimizga, bugungi ko'rsatuvimizga ajratilgan daqiqalar tobora nihoyasi tomon intilmoqda. Ayni lahzalarda xulosaviy fikrlarni siz ham mehmonlardan eshitamiz. Shuningda takliflarni ham aytishingiz mumkin. Marhamat, Ulug'bek aka. Ana mana shu bugungi kunda respublikamizda shu ketayotgan bir bolaga bir daraxt bir mavzusi bu juda yaxshi yo'nalish, yaxshi fikr deb bilaman. Nimaga? Inson unda tekin o'ylab qaraganda bir farzandimiz tug'ilganda bir xursand bo'lamiz. Bola bir yurganda xursand bo'lamiz. Bola maktabga chiqsa xursand bo'lamiz. Hattoki birinchi hali ayolingiz bilan adadigin, opadigin deb tortishamizda, ya'ni bir o'zingiz yaratgan narsa katta bo'yotganini ko'rib bir xursand bo'lasiz. Mani fikrim daraxt ham xuddi shunday narsaki, ya'ni haligini ekkaningizda bir xursand bo'lasiz, tutganda bir xursand bo'lasiz. Haligini vaqti keladi, farzandlaringiz mevasini yulib
olganda yana bir xursand bo'lasiz. Men bir narsani eslayman. Mana hozir ekran ortida ham aytib o'tdim. Kichkinaligimizda mana yaqinda prezidentimiz ham aytdilar, bir yo'lda chetlarida olchalar bo'lardi. Har xil daraxtlar bo'lardi. Bugungi kunda hozir ko'chalarimizda ketsa, opto. Birinchidan o'zimizga, qariyalarimizga zarar, hali quyosh nurlari. Ikkinchidan farzandlarimiz to'g'ri bozordan ham ola olamiz. Bozordan ham ola olamiz. Lekin o'zimiz ekkan narsani, o'zimiz bir yetishtirgan mahsulotni olib yeyish, ya'ni farzand o'stirganingizda haligi farzandingizni orqasidan rahmat eshitganingizda o'zingiz ekib haligi o'stirgan ko'chatingizni bir mevasini olib yeyish bu ikki hissa bir maroqlidir. Hali kichkinaligimizda bo'lardi, hali olchalarni terib butilkaga solib, yog'ochlarda ezib yerdi-da uyimizda otalarimiz ekkanini. Xuddi shunda bizani farzandlarimiz bizi yegan, bizi qilgan ishlarni, ya'ni shu yashil makon, ya'ni o'zi ekkan, o'zi yetishtirgan narsani bir olib yeyish bir baxtiga ular ham musharraf bo'lish kerak. Albatta, bunga haqlimiz. Mana shu mevalardan yo'lovchilar iste'mol qilganda ekkanga rahmat deb aytilishi uning va ajri har tomonlama savobli-da bu. Keyin mana suv masalasini aytib o'tishdi Kanadada deb. Mana men to'g'risi dekabr, yanvar oyida o'zim Amerikaga borgan edim. Shu yerda, ya'ni Floridaga bordim. Shu yerda shunaqa bir holatni bir o'rgan odamlardan o'sha yerda holatdan o'rgandimki, bir domla mana bugun kunda seli kvartalda barpo qilinyapti. Shu yerda Amerika Florida shtatida shunaqa ekanki, hali kvartalda barpo qilinganda haligi kvartallarda majburiy agarda ko'l xavfsalari, ya'ni mana bugungi kunda bizda ko'chada yo'q suvlar toshadi, yo'kigin kanalizatsiyaga oqizib qo'yiladi-da. Shuni hisobiga o'zi yerda hamma yo simon kanalizatsiyaga oqizib, hali suvni shahardan chiqazib yuboryapmiz ham-da. O'zi yer qurishi ham bir qanaqadir ma'noda ekologik man shunga bir bog'liq deb bilaman o'zim endi. Endi buni Babirga ham o'zi soha vakillari yaxshiroq biladi. Men shunaqa bo'lsa kerak deb o'ylayman. Ya'ni Amerikada hali ko'l xavfsalarini agarda tashkil qilmasa, haligi imoratlar qabul qilinmas ekan. Ya'ni aholi uchun foydalanishga qabul qilish ruxsati yo'q ekan. Ularni demak, ko'p qavatli uylarning atrofida sun'iy ko'llar barpo etish. Nafaqat ko'p qavatli imoratlarda, ya'ni o'sha kottej tipi degilarda ham kvartal qilib haligi qurilmalar qilinganda, shu atrofda majburiy o'sha kvartalga, ya'ni aholi yashash punktiga yetarli darajada mo'ljallangan suv havzalari tashkil qilinar ekan. Ya'ni ko'chada birinchidan u har tomonlama foydali, ko'chada suv toshmaydi. Kerakli vaqtida haligi yon atrofdagi ekinlarga suv, shu suvdan olib foydalanish imkoniyati bor-da. Bugungi kunda mana aholi oqova suvdan foydalanish yoki kolodislar qazish eskidagi qiyinroq, ichimlik suvimizdan foydani haligiga to'k suvni olib kelib qarasa isrofgarchilik deymiz. O'shaning uchun bu narsalarni ham bir o'rganib chiqsa, menimcha bir foydadan xoli bo'lmaydi. Rahmat aytamiz. Hoji Murod aka, sizning ham xulosaviy fikrlaringiz biz uchun muhim. Mana juda to'g'ri fikrlarni ta'kidlab o'tdingiz. Men bir narsani ta'kidlab o'tishim kerak. Respublikamizda ko'kalamzorlashtirish darajasi bugungi kunda 8% tashkil qiladi. Bu shaharlarda, qishloqlarda. Bu hamma yerda ham bir xil 8% emas. Masalan, viloyatlarda shunday tuman, shahar markazlari borki 2-3% tashkil qiladi. Endi Toshkent shahri to'g'ri boshqa joylarga nisbatan ko'kalamzorlashtirish darajasi ancha yuqori. Lekin boshqa viloyatlarda agar biz shuni oldini olib, daraxtlarni qanchalik ko'p ekmasak, buni birdan bir yo'li mana qumchang bo'ronlari tez-tez sodir bo'lyapti. Bu nimadan sodir bo'ladi? O'sha namlik kam bo'lgani uchun yer beti qurib ketadi. Qurib ketgandan keyin hali tuproq tarkibi yengil bo'lib qoladi-da, ozgina shamol essa ham sekundiga 2-3 metr shamol esganda ham hali qumchang ko'tariladi. Shuning uchun ham sun'iy suv havzalarini qilsak, o'sha yerdagi muhit sal mikro iqlim sharoiti vujudga keladi. Tasavvur qiling, mana xonadonlarda hozir ko'proq mana mikro iqlimni yoqib qo'yishadi yozgi jazirama kunida, qanday bir odamga huzur bag'ishida qiladi. O'shaning uchun ham mana shunday sun'iy hovuzlarni tiklashimiz kerak. Mana yomg'ir suvlari. Albatta, mana shu suvlarni to'plab foydalansak bo'ladi. 1 gektarda 400 mm yog'ingarchilik tushadigan joyda 2000 kubometr suv yig'iladi. 2000 kubometr bu 33 vagon degan suv. Uni biz yil davomida daraxtni sug'orishga foydalansak bo'ladi.
Şunun için ben o şey kursatımı tam aşağı kuvvetken aynı şey yaşlarga, başkalarga müracaat kılıp etmekçi ben ki ilaç olsa vatanımızı şimdi yeşil hudutka eğlantırıyla ekilgen koçatta elbette suar işi taşkil kılıyla. Bitti derahke bir haftada iki mertte su versek yeterli. Kum, başka şakalı yerlerde elbette sal köprağı verildi su. Haftası ki üç mertte. Lekin bana şu arkayı eğer derah kodda kozak, darak kança katta bosa uşunca kop kislorot yutadı. Atmosferde karbonatam uglerot, darak tanasam uglerot. O kança kopra demeksa darak şunçali semiradı, uglerot hacmi kopayadı. Çünkü atmosferin darak tanası bir kıl uglerot dayım. Rahmet aytamız fikirler için. Bugün ekilgen nihollar agar kunt bilan parvarış kılınsa kuni kelip azim daraklarga kislorot taminatçısiga aylanadı. Yaxshidan bog' qolar deydi dono xalqimiz. Bugunimiz va ertamizga befarq bo'lmaylik. Bizni deb kelajak avlod ozor chekmasin. Tabiatni asraylik, daraxt ekishga munosib javob beraylik. Azizlar, siz nima deysiz? Talk show'imizga ajratilgan daqiqalar o'z nihoyasiga yetdi. Yana yangi mavzular bahsida ko'rishguncha omon bo'ling. Amin, rahmat. Sog' bo'linglar.